Yo, bular ya bularni tushundim. Bular mani voy. Bular mani qishloqdagi o'rtoqlarim, obunachilar. Crest belgi, obbo bu yomon yomon narsa bu. Hammaga salom, sizlar bilan Abdulboriy va sizlar meni kanalimda sizlar obunachilar. Yangi videoga xush kelibsizlar. Ya'ni bugun biz sizlar bilan juda ham qo'rqinchli bo'lgan video o'ynaymiz. Ya'ni Minecraft horror, ya'ni Minecraftda biz jin chaqiramiz. Men shunaqa karta topdim obunachilar, qanaqadir unaqa jin chaqirish usullari, qanaqadir turli xil zadaniyalar beradi. Xullas, bizni qishloqdagi o'rtoqlarimiz bo'ladi, ular arvohga ishonmaydi. Lekin biz arvohga ishonib, o'sha arvoh borligini isbotlash uchun biz shaharga ketamiz. O'sha shaharga ketib, biz o'sha arvohni chaqirib, arvohni borligini isbotlash uchun do'stlarimiz, ya'ni qishloqdan shaharga ketamiz. Xullas, video qiziq boshlanishidan oldin albatta like, obuna sizlardan. Xo'p, qanaqadir yulduzcha. Ну ладно. Xo'p, betlarda yana nimalar bergan? Xo'p, kelinglar sразу. Ana mana strelka vazifa. Sunduqda ochsa, bu yerda kitob bilan qanaqadir fotoapparat beryapti. Menimcha bu kitob ham jin chaqirish uchun, lekin bizga kitob bas, fotoapparatni o'zi kerak bo'ladi. Mabodo jin chiqib qolsa, jin pin chiqib qolsa, shunday rasmga olgani kerak bo'ladi. Xo'p, tak. Biz tashqariga ham chiqib ko'rib, obzor qilib ko'ramiz. Tashqarida nimalar bor? Balki tashqarida ham birorta vazifalar bordir, yo bo'lmasa birorta bir podskaskalar bordir. Xo'p, mana bu zaborlardan sakrab chiqib bo'lmayapti. Obunachilar, qochaman desam bo'lmayapti. Ну ладно, давай. Baqa kirib turib. Hop. O, qanaqadir xatlar bor ekan. Discover the type of take photos to very bir nima ghost bir nima, xullas arvohlar haqida bir nima podskaska beryapti, lekin men ingliz tilini zo'r bilmaganim uchun tushunmayman. Xo'p, bu yerda biz baqa kirdik, уже lampani yoqib, mana birinchi vazifa bajarildi уже. Hamma yoqda ehtiyojlar bosib chiqarish kerak. Obunachilar, har xil vaziyatlar qolishi mumkin. Mana mana yerda eshiklar, lekin bu eshiklar nimagadir qulf. Так, ну ладно, давай. Unda eshik ochiq ekan. Kiramiz. Ha, oddiy devor ekan bu yerda. Ладно. Chiqib yo'limizni davom etamiz xullas. Xo'p, bu yerda qanaqadir spaniymi, bilmayman. Bu yer kuxня, mana svetlar yoqildi уже. Vazifalar shumi? Momentlarni ham ushlab ko'rish kerak. Hamma yoqda timiskilanib chiqish kerak xullas. Obunachilar, har xil joyda har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Xo'p, bu yerda ochamiz. Холодильникka o'xshagan narsa eshitma yo'q. Stop. Hozir kirib, chiqib, oylanyapti, прикольно. Ладно, yo'limiz davom etib, baqa kirib, kir mashina. Mana o'zimizni joyimiz, yulduzli joy. Kirib turib, ehtiyojlar, mayli, kitobda ham o'raveraylik, obunachilar, baribir jin chaqirgan kerak bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p. Tak. Alo, mana mana yerda ham bitta qanaqadir zadaniya vazifa bor ekan. Bo'ldi, bo'ldi, qilindi. Endi yashinamiz, menimcha do'xlar kelib, mana chekkada chapda bir nimalar deb yozyapti obunachilar. To'xtang, to'xtang, hozir hech tushunganim yo'q. Balki tushunib qoladigan joyim chiqar. Obunachilar, ghost will try to hunt you. Ya'ni arvoh sizlarni ovlaydi deyapti. Ya'ni sizlar deyapti. Endi you ikkita ma'noda keladi. San yoki sizlar. Men sizlar ma'noda ham kelyapti hozir bu yerda sizlar, lekin men bu yerda o'zimman. Balki o'rtoqlarimgandir qishloqda qolgan. Возможно. Oldin biz hozircha hamma yoqda tekshirib ko'raveramiz. O'rtoqlarimiz arvohga ishonmaydi, lekin biz ishonib shaharga arvoh borligini isbotlash uchun arvoh chaqirgan kelganmiz. Hop. Lampa svetlar yonmayapti obunachilar. Bo'ldi, endi qiziq joylar boshlanyapti. Udobniylashib o'tirib olinglar. Obuna bo'lishni ham unutmanglar obunachilar. Hop. Так, уже qo'rqinchlilashyapti. Lekin mana sveti yoniq. Так, betlar ham shunaqa. Oynada ham bir nima qilib ko'ramiz. Oyna ham yopiq, hech nima bo'lgani yo'q. Qanaqadir qo'rqinchli uy ekan, lekin serios. Давай, manaqalarga kirib, balki eshiklar ochilib qolgandir, balki. Ko'raylikchi. Да нет, yopiq eshiklar, qulf hali ham. Uni tarafdagichi. Ochiq. Ha, oddiy nima ekan. Mayli, chiqib turib. Bu yerda ham zadani yo'q. Bu yerda ham oddiy devor. Manimcha obunachilar topshiriqlar tugab qoldi-yu. Kiraveraylik xonamizga. Shamni olib o'rtaga qo'yamiz. Endi kitobni olib ehtiyot chap oldiga borib hamma yoqlarini bunday qilib turaveraylikchi. Endi ehtiyot chap. Hamma yoqda bosib ko'rish kerak. Bu obunachilar, bu kartani men birinchi marta o'ynamayapman. Va hamma yoqda bosib ko'raverish kerak. Bo'ldi. Betlarida ham yo'q, ushlab ko'rdik, hech nima bo'lgani yo'q. Mayli, unda bo'lsa tepalar ham toza, yaxshi. Mana ham hech nima bo'lgani yo'q. Baribir qo'rqyapman bu narsalar sal-pal baribir. Mayli, shamni qo'yib o'rtaga endi vaqtni cho'zmasdan. Hop. Shamlar joy-joyda, bunisi ham xuddi shu. To'rtinchisi yonmayapti, qiziq. Mayli, kitobni o'qiymiz endi. Obunachilar, nima bu? Men o'ynaganim yo'q. O'zi video ko'rsatyapti qanaqadir. Ye, bular, ya, bularni tushundim. Bular meni, voy, bular meni qishloqdagi o'rtoqlarim, obunachilar. Crestbillga obbo, bu yomon narsa bu. Bu qishloqdagi arvohga o'xshab ishonmagan o'rtoqlarim. Boshida ham chekkada описаниеda yozuvdi, o'rtoqlaringni ovlaymiz deb ana. Voy, endi tushundim. Sizlar degani bitta o'zimman dedim.